Hey, my big fans of English! Today we will learn Unit 29, May and Might, Part 1. Let's proceed. Quyidagi misolni o'rganing. Siz Benni qidirayapsiz. Hech kim uning qayerdaligini aniq bilmaydi, lekin bir necha taxminlar bor. He may be in his office. U ofisida bo'lishi mumkin. He might be having lunch. U tushlik qilayotgan bo'lishi mumkin. Ask Anne. She might know. Annadan so'rang. U bilishi mumkin. May Va might biror narsaning bo'lishi, ya'ni yuz berishi mumkinligini ko'rsatish uchun qo'llaniladi. may Va might ni odatda bir-birining o'rniga ishlatish mumkin. It may be true. It might be true. Bu to'g'ri bo'lishi mumkin. She might know. She may know. U bilishi mumkin. Inkor shakllar may not va might not mightn't ko'rinishida bo'ladi. It may not be true. Bu to'g'ri bo'lmasligi mumkin. She might not work here anymore. U bu yerda ortiq ishlamasligi mumkin. Tuzilmani o'rganing. It's a strange story, but it might be true. Bu g'alati hikoya, lekin u haqiqat bo'lishi mumkin. I'm not sure whether I can lend you any money. I may not have enough. Senga pul berib tura olishimni aniq bilmayman. Menda yetarlicha bo'lmasligi mumkin. The market might not work on Mondays. Dushanba kunlari bozor ishlamasligi mumkin. O'tgan zamon shakllari may have done yoki might have done ko'rinishida bo'ladi. I wonder why Kay didn't answer the phone. Qiziq, Kay telefonga nimaga javob bermabdi? She may have been asleep. U uxlayotgan bo'lgan bo'lishi mumkin. I can't find my phone anywhere. Telefonimni hech qayerdan topa olmayapman. You might have left it at work. Uni ishxonada tashlab ketgan bo'lishing mumkin. I was surprised that Sarah wasn't at the meeting. Saraning majlisda yo'qligiga hayratlandim. She might not have known about it. U majlis haqida bilmagan bo'lishi mumkin. I wonder why David was in such a bad mood yesterday. Kecha Davidning kayfiyati nega bunchalik yomon edi? Hayronman. He may not have been feeling well. U o'zini yaxshi his qilmayotgan bo'lgan bo'lishi mumkin. Tuzilmani o'rganing. could Ning ma'nosi ba'zida may might larning ma'nosiga yaqin. It's a strange story, but it could be true. Bu g'alati hikoya, lekin u haqiqat bo'lishi mumkin. You could have left your phone at work. Telefoningni ishxonada tashlab ketgan bo'lishing mumkin. Lekin couldn't inkor shakl may not va might not dan farqlidir. Taqqoslang. She was too far away, so she couldn't have seen you. U juda uzoqda edi, shuning uchun seni ko'rgan bo'lishi mumkin emas. Uning seni ko'rgan bo'lishi ehtimoldan xoli. I wonder why she didn't say hello. She might not have seen you. Qiziq, u nimaga salomlashmadi? U seni ko'rmagan bo'lishi mumkin. Seni ko'rgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas, demak, balki ko'rgan, balki ko'rmagan. Shu bilan Unit 29 nihoyasiga yetdi.
Endi odatdagidek Lexika.uz saytiga kirib, ushbu unitga tegishli test savollariga javob bering va olgan bilimlaringizni sinab ko'ring. Shuningdek, ushbu rolik uchun like va kommentlaringizni ayamang. Bu kanalimiz rivoji uchun katta yordam beradi. Do'stlaringizga ham darslarimiz haqida xabar bering va ingliz tilini birgalikda o'rganing. Omad!